Hammaga salom. Bugun biz men do'stim chaygan speedrun haqida ko'rib chiqamiz. Ko'rishlaring mumkin. Mana ataylab buning uchun seed topgan edim. Buni keyin speedrun qilamiz deb mana videoda ko'rishlaring mumkin. Ovoz yozilmagan meniki. Salom. Boshlab oldik. Boshda salomlashganmiz. Keyin bu birinchi speedrunim edi. Menimcha o'xshataman deb o'yladim, lekin do'stim qilgan ishini ko'rasizlar. Speedrunni boshladik. Men sразу qishloq tomonga yugurdim. Men bunaqa bo'ladi deb o'ylamagan edim, lekin qilgan ishini videoda ko'rasizlar. Boshida qishloqqacha yetib oldim. Ag'dan kravatni oldim. Do'stimni oxirigacha urib o'ldirishga harakat qildim, lekin qo'limdan kelmaydi deb o'ylab qochuvdim. Hamma yoq qilib ko'rdim. Joni ketmadi uni. Qiynab qo'ydi meni. Judayam ko'p qochib yurdim. U ham o'ldira olmadi, men ham o'ldira olmadim. Bu speedrunda men ikkita qilgan xatoyim. Birinchisi ovozni yozmaganim, ikkinchisi do'stim xatosi. Rosa emotsiya bilan bo'lgan. Qiyinchilik bo'ldi menga ancha. Jonim mana 3 ta dona, 4 ta dona seltishga qolgan. Agarcha harakat qilganda o'ldirib yuborardi. Men ham bag'dan baliq topdim, uni urdim, kirgizmadim ichkariga. Mo'ljallab turdim, kelsa o'lardi. U ham keyin geni kelgan miyasiga qaraganda orqa eshikdan kelsa meni o'ldiralarmish. 1,5 ta seltishka bilan men qochdim. O'ldirib qo'yadi deb o'yladim boshda. Tepaga chiqib men urdim rosa. Bechoram bitta dona yuragim qolib urdim, o'ldi. Bo'ldi. Men tezda oziq-ovqatlar yig'ib oldim. Mana chatda ko'rishlaring mumkin. O'ldirdim uni qo'l bilan. Keyin tezda qaytaman deb kelmadi, ancha vaqt kutdim. Hamma yoqda g'amla bo'lib, ovqatda g'amla bo'lib, daraxtni chopdim. Topolmayapti. Men o'yladimki, Ender Dragon'da shunda ham o'ldira olaman deb o'ylagan edim, lekin do'stim qilgan ish chayib qo'ydi. Videoda ham chaydi, motivatsiyamni ham chaydi, hamma yoqni buzdi. Tez o'zimga kerakli qurollarni yasab oldim. U ham kelmadi-da. Ancha vaqt kutdim, kelmasligini bilib, yana tezda somon olib u meni topolmayotganini aytdi keyin. Pastda qattaligini ko'rsatib turadi, lekin ko'rishlaring mumkin. Mana ko'k bo'lib turibdi. U ko'k qanchalik katta bo'lsa, o'shanchalik shergiz yoningizdaligini bildiradi. Qanchalik kichkina bo'lsa, o'shanchalik uzoqda bo'ladi. Men keyin tezda toshga o'ylab oldim. Keyin tepada ovozlar eshitildi, keldi deb o'yladim.
Shundan keyin yana 1-2 marta video olishga harakat qilib ko'rdim. Tushundimki, olishni xohlamadim. Xohish qolmadi. Chiqdim, u kelyapti deb qochibman keyin. Qarasam, shunday pastda turibdi-yu do'stim. Hozir ko'rasizlar. Ana, nikini ko'rdim. Pastga tushdim. Ana, burchakda qoravoy. Bordim, urdim, qarasam hech narsasi yo'q. Qo'li bilan mollarni o'ldirib, go'shini olib yurgan ekan. Tezda narsalarni yig'ishtirdim. Shu paytda hozir ko'rasizlar nima qilganini. Ana. Nima ko'rib O'zida qoluvdim o'zi aslan bo'lishi tekshirib. mumkin emas. Mana pastda Isagi Hosilov ubit deb turibdi. Mani u o'ldirib yubordi. Shetda o'zida speedrun ketyapti, mani o'ldirdi. Xohlagan ancha so'kishlarim mumkin. Keyin agar shuni 2 kishi bilan yoki shu bilan Ender Dragon'da yutgunimizgacha video bo'lishini xohlasalaring, like bosib, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Hammaga rahmat.